Assalomu alaykum. Biz uchun qadrli bo'lgan aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz. Bugun 19-yanvar, payshanba. Efirda Oydin hayot life dasturi. Assalomu alaykum azizlar. Boshlangan kun barchaga muborak bo'lsin. Oilangizga tinchlik, ko'nglingizga xotirjamlik, dasturxoningizga baraka tilab, yana siz tomon yuzlandik. Bizni nafaqat teleekran orqali, balki ijtimoiy sahifalarimizda ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Xususan, hozirning o'zida YouTube, Facebook hamda Instagram sahifasi orqali bizni to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyatiga egasiz va Oydin Hayot TV official Telegram kanali esa sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Albatta azizlar, endi bugungi anonsimiz bilan tanishing. Sport maydonchamizda basketbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi, O'zbekiston chempioni Murodjon Olimov bilan suhbatlashamiz, ulardan foydali mashqlarni o'rganamiz. Assalomu alaykum Murodjon. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Oshxonamiz mehmoni nutritsiolog Anisa Hasanova salomatlik uchun foydali shakarsiz shirinliklar tayyorlashni allaqachon boshlab yubordilar. Bu haqda suhbat paytida batafsil bilib olamiz. Assalomu alaykum, xormang. Assalomu alaykum. Shuningdek, studiyamizga hamkorimiz, kiyinish bo'yicha imij maslahatchisi Oydiroy To'xtayevani ham taklif qilganmiz. Bugun mutaxassisdan bosh kiyimlar tanlash va ulardan to'g'ri foydalanish uslublari haqida so'raymiz, bu haqda tavsiyalar olamiz. Assalomu alaykum Oydin aka, sizni ko'rganimizdan xursandmiz, xush kelibsiz. Bugun yana bir yosh iste'dod egasi bilan tanishamiz, uning mahoratiga birgalikda baho beramiz. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatr solisti Madina Muhammedova studiyamiz mehmonidirlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, yaxshi keldingizmi? Azizlar, bu bizning bugungi anonsimiz edi. Umid qilamizki, oldindagi bir soat davomida bizni kuzatib borasiz. Demak, yaxshi kayfiyat bilan dasturimizni boshladik. Oydin Hayot Life dasturi davom etadi. Suhbatdoshimiz basketbol bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Murodjon Olimov bo'ladilar. Assalomu alaykum Murodjon. Birinchi savol, bo'yingiz nechi santimetr? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Avvalambor shu studiyaga taklif qilganingizlar uchun hammalarga rahmat aytaman. Xo'p, savolingizga keladigan bo'lsak, meni bo'yimni balandligi 2 metr 10 santimetr. Aha, studiyada o'zi ko'rinib turibdi. Eng baland inson bu sizsiz. Murodjon, kelganingizdan xursandmiz, salomatmisiz. Murodjon, sizni dekabr oyida suhbatga taklif qilganimda, Barnopa, hozircha imtihonlarim bor, kutubxonadaman, keyinroq boraman degandingiz, keling, mashqlarga o'tishdan avval shu haqda aytib o'tsangiz, imtihonlar o'tdimi, natijalar qanday bo'ldi? Qanday imtihon bo'lib o'tdi? O'zi qanday imtihon edi? Avvalambor o'sha taklifingizni rad qilganim uchun sizdan uzr so'rayman. Sababi nima deydi? Bundanda muhimroq o'sha imtihonga tayyorlanayotgan edim. Bu imtihon multi level imtihon edi. Bu imtihon o'sha kim magistraturaga kirish istagida bo'lsa, o'sha bolalardan talab etiladigan, o'sha sertifikat beradigan O'zbekistonda milliy sertifikat berish tizimi hisoblanadi, multi level. Men o'sha paytda telefon qilib so'ragan paytingizda o'sha imtihonga tayyorlanish uchun ko'proq vaqtimni kutubxonada o'tkazayotgan edim. O'sha davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarga ko'proq bilim olishni ta'minlagan maqsadda o'sha Alisher Navoiy nomidagi o'sha O'zbekiston milliy kutubxonasi 24 soat rejimida ishlayapti. O'sha yerda kunutun o'sha yerda borib o'rganayotgan paytlarim telefon qildingiz. Men kela olmadim, uzr so'rayman buning uchun. Imtihonga keladigan bo'lsak, men o'sha maqsadim magistraturaga bakalavrni tugatganman. Hozirgi kunda O'zbekiston o'sha Oliy ta'lim vazirligi tomonidan kim Oliy ta'lim vazirligi tomonidan magistraturaga kirmoqchi bo'lgan talabalarga o'sha talab qilinadigan o'zini normalari bor. Bu ingliz tilini bilish darajasini o'sha isbotlaydigan sertifikat olish kerak. Mening maqsadim magistraturaga kirish, shuning uchun ingliz tilini hozirgi kunda o'rganyapman. Maqsadim shu o'zi o'sha multi level imtihonidan o'zimga kerakli bo'lgan darajadagi sertifikat olib, baholasa magistraturaga kirib, yana bilim olishda davom etish. Imtihon natijalari o'zi qanaqa bo'ldi? Imtihon natijalari B1 darajani oldim. Bu O'zbekistonda o'zimizga milliy universitetlarga yetishga bemalol yetadi bali, lekin men ma'lum bir sabablarga ko'ra topshirmadim. Xudo xolasa nasib bo'lsa, o'zimni ustimda hozir ham ishlayapman. Yanada yuqoriroq o'sha IELTS'ga topshirib ko'rmoqchiman. IELTS topshirib, xudo xolasa nasib bo'lsa, o'sha murabbiylarim taklif qilyapti. O'sha chet elda borib, o'sha magistraturani, chet el tajribasini borib o'rganib, bilim olish. Buning uchun esa o'sha IELTS'dan kamida 6 plus darajadagi ball olishim kerak. Shuning uchun hozirgi kunda ham o'rganyapman. Niyatingizga yeting. Murodjon, endi bugun qanday mashqni ko'rsatib beramiz? Bugungi mashqimiz hozir rezinkalar, maxsus rezinkalar yordamida ko'rsatmoqchiman. Aha. Ikkita rezinka kerak bo'ladi buning uchun bizga. Bu nima uchun endi? Bu hozir shuni topib olib.
Bu rezinka sporçularda bilsiz basketbolda juda ham keskin hareketler bo'ladi. Ayniqsa basketbol sporturda oyoq juda ham bazı joy hisoblanadi. Oyog'i tez oyuncu har qanday o'sha himoyachisini aldab o'tib jamoasiga foyda olib keltirishi mumkin. Demak, oyoq baquvvat bo'lish kerak. Shunaqa. I hozirgi mashqimiz oyoqni o'sha tezligini ta'minlovchi mashq hisoblanadi. Ham himoyada ham raqibni o'yinchisini himoya qilishda o'sha yordam beradi. Bunun için biz o'ng va chap tomonga harakatlanamiz. Shu kabi mashqlar uy sharoitida ham bemalol buni bajarsak bo'ladi. Bu mashqlarni bajarish uchun sportchi bo'lish shart emas. Oddiy rezinkalardan ham foydalanib, to'g'rimi? Keyin bu mashqni o'sha bitta joyda dinamik emas, statik holatda ham turib bajarsa bo'ladi. Ya'ni o'sha bellar ushlagan holda o'ng va chap oyoq bilan almashib qilsak bo'ladi. Murodjon, bunday sport anjomlarini sport do'konlaridan bemalol topish mumkinmi? Albatta, hozir shu rezinalar. Bemalol topsiz bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha o'zimizda milliy tadbirkorlar tomonidan ham bu kabi rezinkalar ishlab chiqarilyapti. Sport mahsulotlari sotadigan o'sha maxsus joylardan topsanglar bo'ladi. Bu boshlanishiga qizib oladigan mashqimiz bo'ladi. Boshlang'ich mashq. Bu qiziruvchi mashq hisoblanadi. Bizga bo'lak keyingi mashqimiz mana bunaqa balansga yordam beradigan maxsus balon bilan bajariladi. Bunda sizga yordamimiz kerak bo'ladi. Xo'p. I koptoy ham koptoy bilan ham ishlaymiz. Xo'p, bunda sportchilarda yana bir asosiy narsasi o'zini oyog'ida balansni ushlab turish ham juda ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Chunki bir oyoqda basketbolda bilsiz kontakt bo'ladi. O'sha kontakt bo'lgan paytda o'zini muvozanatini ushlab qolish juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Buning uchun biz bu kabi balonchalarda bir oyoqda turib ishlaymiz. O'ng oyoq, chap oyoq, o'ng oyoq farqi yo'q. Qaysi biri bo'lsa ham shunda o'tirib ustiga chiqqan holda birinchi asosiy qiladigan ishimiz muvozanatni saqlab turish. Bu yerda bizga polni guruh muskullari ishlaydi. Ayniqsa oyoqni mana bu galnoskop qismiga ko'proq nayrusi keladi. Chunki oyog'imiz turgan paytda u yoqqa bu yoqqa ketyapti, ko'ryapsiz. Xo'p, shunday turgan holatda almashtirsak ham bo'ladi. Odatda fitness zallarida ham ortiqcha vazndan qutulmoqchi bo'lgan ayollarga mana shunaqa mashqlar, shu kabi mashqlar tavsiya etiladi. Shu kabi mashqlar faqat buni ishlayotganda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki vest katta insonlar birdaniga chiqqan paytda o'sha muvozanatni yo'qotib qo'yishi mumkin. Aynan shu oyoqda o'sha to'p qismi qayrilib ketishi mumkin. Shunisiga ahamiyat berish. Ehtiyotkorlik talab etilar ekan. Shunaqa. Tushunarli. Keyingi mashqimiz bu ham rezinkalar yordamida bajariladi. Xo'p. Bunda oyoqni tek qismiga ikkalasini qo'yamiz. Va oyoqni orqa qismini to'g'ri ushlagan holatda nisbatan ko'taramiz. Bu ko'tarayotgan vaqtimizga bel muskullariga ko'proq nagruzkaga tushadi. I belni bu payt to'g'ri ushlashga harakat qilishingiz kerak, chunki jarohat olib qolish mumkin, ehtimoli bor. Shu tarzda bajarsak bo'ladi. Murodjon, bu mashqlarni hammaga tavsiya etasizmi yoki taqiqlangan jihatlari ham bormi? Taqiqlanadi, faqat mana shu balansga ishlayotganda o'sha boshida aytib o'tganimdek, boshlanishida misoldan turgan bo'lsa, yonida qanaqadir sherigi bo'lsa, o'shani yordamida ushlab boshlanishda qilsa, keyinchalik o'sha hech narsa ushlamasdan qilsa bo'ladi. Chunki birinchi marta qilganimizda hattoki biz sportchilarda ham oyoq ketib qolish holati bo'lgan, qilaversiz уже organizm o'sha narsaga moslashib, borgan sari yengillashadi. Shu. Juda ham yaxshi. Va yana mashqlar bormi? Shu hozircha. Hozircha shu. Ochig'i Shuhrat aka, o'zimizga ham bu mashqlar juda ham kerak ekan, chunki jonli efirda baribir muvozanatni saqlab turgan holatda ishlashimizga to'g'ri keladi. Hamma uchun foydali demoqchiman. To'g'ri. Murodjon, mana hozir Telegram kanalimizga savol kelib tushibdi. Basketbol o'ynash uchun albatta insonning bo'yi baland bo'lishi kerakmi, deyshyapti. Savol uchun rahmat. Basketbol o'yinini hozirgi kunda bo'yi pastmi, balandmi, uni ahamiyati yo'q. O'ynash xohishida bo'lgan asosiysi qaysi sportmi, qaysi bir kasbmi, asosiysi kuchli xohish. Biror narsani xohish bilan boshladingizmi, qunt qilib uni o'rgansangiz oxirigacha yetasiz. Lekin hozir meni jamoamda misolda meni bo'yim 2 metr 10 santimetr bo'lsa, 1.70, 1.80 bolalarim bor. Faqat o'sha qanaqadir qobiliyatingiz bo'lishi kerak, misolda hujumdami, himoyadami yoki o'sha
Burasogularizm. O'zingiz sizda ko'p ishlasiz, bo'yda ham yo'q. Endi edi hatto ko'ramizki, o'sha daje hattoki o'sha 1.65 santimetr, 1.70 santimetrli o'yinchilar rekord qo'ygan. Shular ular nima qilgan? Ular o'zini bo'yini pastligiga qarab, o'zini ruhiy jihatdan kamsitmagan yoki bo'lmasa to'xtab qolmaganda naborot o'sha motivatsiya bo'lganda o'zini usti ko'proq ishlashiga. Va shuning orqasida ular o'sha o'zidan kerak bo'lsa bo'yi balantroq o'yinchilardan ko'ra rekordlar qo'yib ko'proq natijaga erishdi. Basketbol o'yinini o'zini 2 yoshdan boshlagan ma'qul. Har bir sohani nafaqat sport, boshqa sohalarda ham qancha erta boshlasangiz, o'shuncha yaxshi. Basketbolda ham endi qachon bola o'sha misoldan jarohati qanaqadir bir jismoniy oqsog'ligi bo'lmasa, uje o'zini misoldan tutib, tanasini tutib, bemalol gapirishga yoki murabbiyni aytgan ko'rsatmalarini bajarishga aql yetadigan darajaga bo'lsa, uje bolani bersa bo'ladi. Qancha erta bersa shuncha yaxshi. O'sha Amerikada tajribasiga, murabbiylarning tajribasiga asoslanib qarasak, hozir Instagram yoki YouTube tarmoqlarida ham ko'rib boramiz, o'zini akademiyalar bor. Yosh bolalar shunaqa uje boshlashganda, uje ular misoldan necha yosh, 5 yosh, 6 yoshdir balki, lekin ular qancha erta boshlagan, shuncha ular Amerikada ko'proq natijasi kuchli rivojlangan, sababi erta boshlagan. Shuning uchun unaqa boshlamoqchi bo'lgan bolalarga misoldan men yoshman yoki bo'lmasam qanaqadir bahonalar qilish kerak emasda, qancha erta boshlasa shuncha yaxshi. Bo'yini o'stirmoqchi bo'lgan bolalar uchun ham basketbol aslida foydali, to'g'rimi? Bu o'yinlar bo'yni o'stirishga yordam beradi. Albatta, albatta. Basketbolda, basketbol, voleybol sport turlarida bo'yni o'stirishga foydasi bor. Chunki bu bizning sportda basketbol, voleybol sport turida ko'proq sakraladi, sakrab mashq bajariladi. Muskul cho'zilgandan keyin cho'zilgan muskul oziqlanadi, shuning natijasida o'zining holatini ushlab qolib, bo'y o'sish jarayoni hosil bo'ladi. Lekin bu degani hozir 2.10 yoki 2 metr bo'la olmas, lekin ma'lum miqdorda o'stiradi, foydasi bor. Murodjon, mana shu bo'yingiz hech sizga hayot davomida pand berganmi yoki foydali jihatlari ko'p bo'lganmi? Bo'yda nima deydi? Mana shu uylarda o'sha baland shkaflardan bemalol narsani olsangiz kerak. Shunaqa, shunaqa. Sizga o'xshab stul qo'yib chiqib o'tirmasangiz kerak. Hammaga o'sha Xudo tug'ilganida qanaqadir talant beradi. Meni bo'yim bu Alloh tomonidan berilgan menga ne'mat deb bilaman. Bu bo'yim orqali men misoldan basketbolda hozir ja maqtanadigan darajada emas, o'ziga yaxshi o'sha terma jamoaga qabul qilindim, murabbiylarim bilan ishladik, albatta oson bo'lgani yo'q, lekin menga bergan foydasi shu sportda deb bilaman, lekin noqulay tomonga keladigan bo'lsak, o'sha avtobus yoki metrolarga kirgan vaqtingizda to'g'ri keladi. Shunaqa, bu noqulay tomoni ham bor. Lekin har bitta inson manimcha sizga diqqat bilan qarasa kerak. Ha, e'tibor odam gavjum bo'lgan joylarda albatta e'tibor tortadigan jihatimiz bor. Rahmat Murodjon. Mana endi bugungi studiyamizda bo'yi eng baland mehmonini kun tilaklari. Agar iloji bo'lsa, mana hozir kameralar sizga ishlaydi. Mana birinchi kameraga murojaat qilishingiz mumkin. Mana bo'yingizni qarang, bo'yim 1.80. Lekin Murodjonning oldida kichkina bolaga o'xshayman. Marhamat Murodjon, tilaklaringiz. Tilaklarim avvalambor shunaqa bugungi kunda o'sha yurtimizga kirib kelgan anomal sovuq havoda odamlar har bir xohlardimki, inson o'zini ehtiyot qilishga ko'chaga kamroq chiqish hamda irodani qo'lga olgan holda sovuq kunlar ortda qolishini kutishini xohlab qolardim, hamda sport bilan sport sifatida shuni aytardimki, qayerda qaysi sohada ishlashingizdan qat'iy nazar, odam sport bilan shug'ullansa hech qachon uni nima deydi, yomon tomoni yo'q. Har kunlik odat qilish kerak. Har kun bo'lmasa ham 2 kunda bir kun ora shug'ullansa, o'sha o'qishida ham, ishida ham kasallikka chalinganda o'sha immunitetini yengish darajasi ham ko'proq bo'ladi. Rahmat. Rahmat Murodjon. Sog' bo'ling. Yaxshilik. Murodjon, ishtirok uchun rahmat. Ishlaringizga omad tilaymiz. Albatta, yana oldinda katta imtihonlar borligini aytdingiz. Bunda ham sizga muvaffaqiyat tilaymiz va albatta ishonamiz, siz undan omadli o'tasiz. Rahmat sizlarga ham shu ko'rsatuvlarga, o'sha taklif qilganliklar uchun, ko'rsatuvlarga rivoj bersin. Taklifchi yana bir bor. Salomat bo'ling. Hamkorligimiz davom etadi. Siz kelsangiz xursand bo'lamiz. Rahmat. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir qisqa tanaffus. Tanaffusdan so'ng esa albatta mana shu studiyada yana ko'rishamiz. Rahmat. Oydin hayot. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Navbatdagi suhbatdoshimiz, hamkorimiz, tajribali ekspert, kiyinish bo'yicha imij maslahatchisi Oydinoy To'xtayeva bo'ladilar. Assalomu alaykum, Oydinoyeva. Salomatmisiz? Sizni studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Ishonamizki, bugun ham sizdan juda ham foydali tavsiyalarni olamiz. Oydinoyeva, kelishganimizdek, siz bilan bugun bosh kiyimlarni tanlash va ulardan to'g'ri foydalanish uslublari haqida gaplashamiz. Demak, so'z sizga. To'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, bosh kiyimlarni ham ayollarniki, ham erkaklarniki.
rahmat söz verganingiz uchun. Bugun qishki mavsumni inobatga olgan holda bosh kiyimlardan qanday foydalanish va ularni qanday tanlashni bir nechta usullarini aytib o'taman. Chunki har qanday holatda ham biz garderobimiz uchun mablag' sarflaymiz. Oilaviy byudjetimiz ketadi. Shu uchun o'sha olayotgan libosimiz yoki olayotgan bosh kiyimimiz bizga xizmat qilishi kerak. Ya'ni olgandan keyin yo'q, meniki emas ekan, bu menga yarashmas ekan deb tashab qo'yish bu noto'g'ri. Shuning uchun umuman olganda bosh kiyimlar tanlayotganda biz yuqorida oldin aytganimizdek psixotiplarga tayinlanamiz. Ya'ni har bir insonning o'ziga to'g'ri keladigan stili psixotipi bor, ya'ni xarakteriga mos keladigan stili bor. Mana shu xarakteriga mos keladigan stillardan kimdadir klassika, kimdadir romantika, kimdadir sport, kimdadir drama kuchli. Bosh kiyimlar esa bizda har doim dramani namoyon qiladi. Shu sababli bosh kiyimlarni tanlayotganda birmuncha ehtiyotroq bo'lishimiz kerak. Hattoki shunaqa holatlarni juda ham ko'p ko'rganmanki, ayollarimiz, yoshlarimiz, ayniqsa yosh qizlarimiz, yosh kelinlarimiz bosh kiyim kiyishmaydi. Menga yarashmaydi, yoki xunuk bo'lib qolaman, yoki prichoskam buziladi. Mana shunday e'tirozlar ko'p bo'ladi. Lekin shunday holatlarda ham bosh kiyimni chiroyli qilib yarashtirib kiyish mumkinligini ko'rsatadi. To'g'ri tanlangan bosh kiyim yoshimizni katta yoki yosh qilib ko'rsatib qo'yish ham mumkin. Albatta, albatta. Bizda O'zbekiston hududida yuzlarimiz birmuncha kattaroq, massivniroq deymiz, masshtabniroq deymiz. Shu sababli ozgina bosh kiyim tanlayotganda mana bunday nima deymiz, soyaboni borlardan tanlasak, yuzimiz birinchi planga chiqib ketmaydi. Misol uchun sport uslubida kiyinadigan ayollarimiz bu yerda hozir ko'rmayapman. Mana bitta bor ekan. Mana bunday boshga yopishib turadigan sharf bosh kiyimlar bor. Endi agar bezagi bo'lmasa, mana bu podrostkoviy o'smir yoshli bolalarnikiga o'xshagan yopishib turadigan sport kiyimlarimiz, sport bosh kiyimlarimiz, ular yosh qizlarimizga, yosh kelinlarimizga yaxshi turadi. Ya'ni sport uslubidagi kiyimlar bilan birga kiyiladi. Lekin yorqin kiyimlarimiz bor, o'rta yoshdagi ayollarimiz bor, yosh katta ayollarimiz bor. Bundan tashqari kechki tadbirlarimiz bor. Mana bunday paytlarda biz ozgina bezaklari borlardan foydalanamiz. Mana bu juda ham yaxshi rang. Bu neutral rang bo'lganligi uchun ham ayollarimizga mos keladi va bezaklari bu ayollik latofatini baribir birmuncha oshirib ko'rsatadi. Endi sport uslubida kiyinadigan qizlarimiz, ayollarimiz bor yoki yigitlarimiz bor, ular mana bunday kepkalardan foydalanishadi. Bu ham yomon emas, lekin bularni ham issiqlarini, ichini, cho'sliklarini, birmuncha issiqroqlarini tanlash kerak va imkon qadar klassik uslubdagi kiyimlar bilan bunday bosh kiyimlarni kiymagan ma'qul. Ya'ni o'sha puxavik kurtkalarimiz bor yoki bo'lmasam o'sha sport uslubiga xos bo'lgan kiyinishlarda bular qo'l keladi. Ranglar borasida ham aytib o'tishim lozim. Iliq rangdagi bosh kiyimlar bizga, bizning iqlimdagi ayollarimizga yoki yigitlarimizga to'g'ri kelmaydi. Masalan, mana bu bosh kiyim yoki bu bosh kiyimlar iliq ranglarda hisoblanadi va iliq ranglar bizni yuzimizni charchoqli, yoshimizni kattaroq qilib ko'rsatib qo'yish xavfi bor. Shu sababli endi biz baribir insoniyat borki, yosh ko'rinishga, chiroyli ko'rinishga harakat qilamiz. Bu tabiiy. Shuning uchun bunday ranglardan boshqa ranglarni tanlagan ma'qul. To'qroq ranglar, to'qroq ranglar. Misol uchun iliq emas, salqin ranglar, masalan, ko'kka yaqinroq ranglar, kulrangga yaqinroq ranglar, qora ranglar eng optimal ranglar, ya'ni hamma narsa bilan tushadigan ranglar. Hozirgi paytda qaysi bosh kiyim ommalashgan? Qaysi bosh kiyim urfdan? Bir necha yillar oldin biz yoshlik paytimizda mana bunday telpaklar urfda bo'lgan, ya'ni natural telpaklar, haqiqiy mo'ynadan tikilgan telpaklar urfda bo'lgan. Hozir bunaqa telpaklarimiz urfda emas, chunki umuman butun dunyo stilistikasi, butun dunyo moda olami tabiiy hayvonlardan tikilgan shubalarga, telpaklarga qarshi, ya'ni ekologiyani himoya qilish nimasi simvollar. Ha, mana shunday telpaklar hozir urfda emas. Ularni o'rniga biz misol uchun mana bunday ayollarimizga panamka shaklidagi bosh kiyimlar bo'lishi mumkin. Yigitlarimizda furashkaga o'xshagan bosh kiyimlar bor. Mana shulardan foydalanish mumkin. Umuman olganda formasini qattiq ushlaydigan bosh kiyimlarni kiymagan ma'qul. Chunki bu boshni yana bir barobar kattaroq qilib ko'rsatib qo'yadi. Ya'ni tabiiy holatidan uzoqlashtirib qo'yadi. Oydinoy opa, egnimizdagi libosga qanchalik uyg'un bo'lish kerak bosh kiyim?
bosh kiyimlarimiz endi bizni baribir imkon qadar sochlarimiz rangiga yaqinroq bo'lgani yaxshi. Shu uchun ham mana iliq ranglar, masalan, uchun Yevropada sariq ayollarimiz ko'p, sochi sariq yoki yigitlarimiz yoki erkaklarimiz ularga iliq ranglar mos keladi. Lekin O'zbekiston hududida baribir to'qroq ranglar, jigar ranglar, qora ranglar, kul ranglar, mana bunday to'q jigar rang, iliq rang bo'lsa ham to'q jigar ranglar bo'lgani yaxshiroq. Mana bunday bosh kiyimlar ham qulay, yaxshi, issiq tutadi. Lekin baribir agar biz bunday bosh kiyimlarni kiyadigan bo'lsak, bo'ynimizni sharflar bilan boylashimizga to'g'ri keladi. Va asosiysi sharf bilan bosh kiyim bir-biriga tushishi kerak. Mana shu jihati ham bor. Shuning uchun hozir bir nechta sharflardan namunalar ko'rsataman. Misol uchun kichik hajmdagi sharflar bor, kattalari bor, ro'mol shaklidagi bor. Mana bu ro'mol sharfga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu juda ham katta, lekin ipak matodan bo'lganligi uchun qiziq joyi shundaki, bu qishda issiq tutadi, yozgi yoki iliqroq havoda salqin tutadi. Ipak matodan demak, har doim foydalanishimiz mumkin. Ipak matodan bitta bazaviy garderob sifatida garderobingizda bitta bo'lgani yaxshi, bu ayollarga. Oydin opa, biz uchun shuni o'rash qoidalari ham juda ham qoidalari bor. Hozir ko'rsatib beraman bir nechta qoidasini. Bu katta ro'mol bo'lganligi uchun buni ayollarimiz o'ylaydiki, bu juda ham noqulay, katta deb, lekin umuman olganda mana bu yilgi mavsumda hademay bahor keladi. Yana yangi nima moda bo'ldi ekan, yangi kiyimlar xarid qilamiz, ro'mollar, sharflar xarid qilamiz. Aytib o'tishim joizki, hozirgi kunda yana tabiiylik urfda. Ya'ni meni tabiiy holatim qanday bo'lsa, o'shanday holatda bo'lishim kerak. Hozir juda ham noan'anaviy bo'ylanadigan sharflar, noan'anaviy ko'rsatadigan, boy aytganimdek telpaklarni juda ham katta ko'rsatadigan holatdagi kiyimlar yoki aksessuarlar urfda emas. Shu uchun qanday holatda bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha sizga qulaylik tug'dirsa yetarli. Endi buni ipakmi, ipak emasmi degan joyi ham bor. Shu uchun bitta hozir sizga eksperiment ko'rsataman. Agar mumkin bo'lsa, o'zingizni berib tursangiz. Haqiqiy ipak matodan tikilgan ekanligini bilish uchun biz mana bunday uzuklardan o'tkazib ko'rganimiz to'g'ri. Ya'ni bilish mumkin mana shu orqali. Mana bu uzukni agar ichidan ming katta bo'lgan holatda ham agar mana shu sharfimda qilib o'tkazganingizda osongina o'tsa, toza ipak. Osongina o'tib ketsa. Bozorda tanlayotganimizda birinchi o'rinda mana shu eksperimentni o'tkazib ko'rishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? Ha, ham ushlaganingizda bir g'ijim bo'lishi kerak. Endi uzugingizni qanday qaytarib beraman bilmayman, chunki birkasiga qaytarib yana bitta o'tkazib yuboramiz. Endi bu ipak ro'mol sharf, shu uchun uzuklardan o'tkazayotganda ehtiyot bo'lishingiz kerak. Bu uzuklarga ham ilinib qolish kerak emas, chunki bu juda ham nafis bo'ladi. Mana shu ro'molni shunda olib berib yuborsangiz bo'ladimi? Ha. Bu ham sharf mana. Bu ham ipak, lekin ipak bo'lishiga qaramasdan, yupqa bo'lishiga qaramasdan juda ham issiq va ranglariga ahamiyat bering. Bu o'ta yorqin rang, drama psixotipida kiyinadigan qiz ayollarimizga juda ham mos keladi. Mana bu romantik stilda kiyinadigan qizlarimizga, ayollarimizga mos keladi. Shuhrat aka, siz ham agar ayolingizga mabodo sovg'a olmoqchi bo'lsangiz, mana shularga ahamiyat bering. Chunki ko'zga tashlanishni xohlaydigan ayollar bor, ko'zga tashlanishni xohlamaydigan ayollarimiz bor. Mana bu sharfni ham o'tkazib ko'ramiz. Qalin sharf. Ozgina issiq matolar aralashtirib tikilgan sharf. Shu sababli buni ham ozgina eksperimentdan o'tkazib ko'rsak, qani? Mana bu ham ko'rinishidan juda qalinga o'xshaydi, lekin qalinga o'xshaydi deb o'ylagandim. Ha, mana shuning uchun adashtirmaymiz. Mana shunaqa eksperimentlardan foydalanganimiz yaxshi. Endi boylash usullariga to'xtaladigan bo'lsak, bunday katta palantin sifat sharflarni shunchaki yelkangizga tashlab qo'yganingiz ham baribir ayollik latofatini berib turadi. Misol uchun shunaqa vaziyatlarimiz bo'ladi. Biz men like uslubida kiyinib borganmiz biror joyga. Misol uchun ishxonangizda siz kostyum shim yoki erkaklar garderobidan ayollar garderobiga kirib kelgan uslubdagi kiyimlarni kiygan bo'lishingiz mumkin. Lekin birgina sharf bilan, birgina shu aksessuar bilan biz borgan joyimizda o'sha chiroyli, latofatli bo'lib ko'rinib o'tirishimiz mumkin. Endi keling, sizga mana shu sizni mana shu turishingizni, mana shu sharfni bitta oson o'rash uslubini ko'rsatib beraman. Bir cho'skangiz buzib yubormayman degan umiddaman. Mana ko'rsataylik, mana qilib o'zim ro'molni to'g'rilayman. Bu yoqda. Mana o'rtasidan olib, mana bunaqasidan aylantiramiz. Endi sochingizni chiqarsangiz bo'ladi. Mana bu sharfni shunchaki turgandan ko'ra, mana shunchaki turgani ham yaxshi. Mana qilib aylantirib qo'yib, paltolar bilan issiqqina turadi. Bilgan oddiy. Oddiy uslub. Ikkinchi uslubimiz bor. Bu mana bunday qilib tepa qismini
o'tkazib qo'yasiz. Aha. Mana. Mana bunday qilib ham chiroyli qilib ham jensini ham chiroyli qilib o'rashingiz mumkin. Agar kun sovuq bo'lsa, bo'yningizni bemalol yopishingiz mumkin. Endi mana shunday holatda biz ozgina prichoskangizni buzaman, o'shanda ko'rsatsam bo'lar ekan. Agar siz orqa tarafini menda uchining mana qilimda ko'tarib qo'ysangiz, bu sizga bosh kiyim sifatida ham, sovuq bo'lib qolsa, bosh kiyim sifatida ham xizmat qiladi. Endi buni to'g'rilab qo'yasiz. Mana. Mana bunday holatda bosh kiyim qilib ham bemalol o'rashingiz mumkin. Xohlasangiz tushirib olasiz, xohlasangiz ko'tarib qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Sovuq havolarda quloqingiz muzlamasligi uchun transport vositalarida yurganingizda bu sizni issiqqina qilib ushlab beradi. Oydin opa, shu o'rinda bir savol. Ayrimlarga, shaxsan o'zimga ham juda ham yorqin ranglar uncha yoqmaydi. Lekin mana hozir yorqin ranglar yosh ko'rsatadi, to'qroq ranglar yoshni katta qilib ko'rsatadi degan dedingiz. Lekin men shunday mana muvozanatni saqlash uchun, oltin o'rtalikni topish uchun nimalarga e'tibor qaratishim kerak? Borayotgan joyingizga. Birinchi o'rinda borayotgan joyingizda siz kimsiz? Siz nima demoqchisiz kiyimingiz bilan? Mana misol uchun hozir sovuq havoda mana ro'mol o'raladi yoki bo'lmasa bosh kiyimlar kiyiladi. Masalan, men hozir diqqat markazida bo'lishimni inobatga olib, shulkovi, ya'ni atlas matoli ozgina tovlanadigan ro'mol o'raganman. Sizni holatingizda ham agar siz borayotgan joyingizda diqqat markazida bo'lishni xohlasangiz, ozgina yorqinroq ranglarga, matolarida yorqinlikka e'tibor berasiz. Agar siz diqqat markazini tortmoqchi bo'lmaydigan joyga bormoqchi bo'lsangiz, mana bunday nafis matoli, nafis rangli sharflardan bemalol foydalanishingiz mumkin. Shu o'rinda savolingizga bitta misol keltiraman. Mana bunday ro'mollarimiz bor. Hozir o'zim yechib qo'yaman, to'xtursin. Mana bunday ro'mollarimiz bor. Bularni rangiga ahamiyat bersangiz, bularni rangi juda ham nafis va yumshoq. Bunday ranglar bizni O'zbekiston hududidagi qizlarimizga, ayollarimizga unchalik ham mos kelmaydi. Nimagaki, bularni rangi yumshoqligini hisobiga bizni qosh ko'zlarimizni oldida, qosh ko'zlarimiz qora, baribir shuni oldida bu eskirganga o'xshagan, rangi yuvilib ketganga o'xshaganga o'xshagan vid ko'rinish berib qo'yishi mumkin. Shu sababli bunday ro'mollardan foydalanmaganingiz yaxshi. Aksincha sizni ranglaringizga, tashqi ko'rinishingizga Barnoxon mana bunday mentol ranglari, yashil ranglari, yorqin ranglar juda ham to'g'ri keladi. Keling, mana bunday klassik ko'rinishdagi sharflardan foydalanish haqida ham aytib o'tsangiz. Umuman matolarda ro'mol sharflarini tanlayotganda matolardagi printlarga ahamiyat beramiz, ya'ni matoni naqshlariga. Mana bu yerdagi mato naqshi bu geometrik shakllarga ega bo'lgan print. Va uni yonida gulli mato bor. Bu klassik uslubda kiyinishni yaxshi ko'radigan ayollarimizga juda ham to'g'ri keladi. Bunisi esa romantik stilda kiyinadigan ayollarimizga mos keladi. Sizning qo'lingizdagi sharf ham romantik uslubda kiyinadigan ayollarimizga mos keladi. Nimagaki, sizni tashqi ko'rinishingizda romantik psixotip kuchli. Sizni qosh ko'zlaringiz, qoshingiz avval, masalan, meni qosh ko'zlarim o'tkirroq bo'lsa, sizniki avvalroq bo'ladi. Shu uchun sizga klassik stildagi printlardan ko'ra romantik stildagi printlar juda ham to'g'ri keladi. Masalan, mana bu sharfni bekorga sizga tanlab ko'rsatmadim. Egningizdagi ko'ylakni ham printi garoshka, ya'ni no'xatchali print. No'xatchalar esa sizni romantik stilda kiyinishingizni yana ham ko'rsatib aytib turadi. Oydinoy, endi yosh qizlarimiz ko'proq o'sha bosh kiyimni kiymaslikka harakat qilishadi. Ularni qanday qilib biz o'rgatsak bo'ladi? Doimo ravishda mana shu sovuq kunlarda, ayniqsa sovuq kunlarda bosh kiyim kiyish kerakligini. Bosh kiyim kiyayotganda qizlarimiz uchun asosiy maqsad o'sha yosh ko'rinish va zamonaviy ko'rinish. Zamonaviylikka urg'u berish kerak. Misol uchun agar siz misol uchun biz uyda qizlarimizga yo'q, mana shuni kiyib ketasan deb majburlaydigan bo'lsak, u sizni oldingizga kiyib chiqib ketadi-da, bosh ko'cha hech qanday kiyim yechadi. Agar biz o'ziga tanlatsak, misol uchun, key bosh kiyim olamiz, qanaqasi yoqadi, nima qilib kiymoqchisan, qanday holatda kiymoqchisan deb, yoki bo'lmasam hozir internet sahifalaridan nimalar urf bo'lgan, qanaqa zamonaviy ko'rinish mumkin, yoshiga mos bo'lib, mana shularga ahamiyat berib tanlashga yordam bersak, o'ylaymanki, qizlarimizga ham juda ham qo'l keladi. Mana shu kepkani agar imkon qadar
ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bunday kepkalarimiz bor. Endi bu kepkalarimizga mana bu ro'mollarimizni agar sharf qilib bo'yniga boylaydigan bo'lsak, ikkalasi bir-biriga uyg'un bo'ladi-da, qizlarimiz ancha zamonaviy va o'ziga xos latofatli ko'rinishadi. Bu misol uchun nima deydi, o'g'il bolaga o'xshab qoldim degan narsa ham bo'lmaydi. Sharf yordam beradi bunga. Bosh kiyim bilan mana bunda yoshim katta ayollarga o'xshab qoldim degan narsa ham bo'lmaydi. Shuning uchun bu ikkalasini uyg'unlashtirishga harakat qilamiz. Buning uchun esa ularga baribir ozgina bo'lsa ham nasmotrenniz deymiz, didni shakllantirish degan tushunchalar bo'lishi kerak. Ya'ni internet sahifalaridan ko'rish mumkin hozirgi kunda bu narsalar. Mana shu o'rinda ikki og'izgina qo'shib o'tishni juda ham istardim. Shu kunlarda Oydin To'xtayeva Telegram kanalda bepul marafonlar tashkil etganlar. O'zim ham mana qizlarim bilan birgalikda kiryapmiz, ko'ryapmiz. Bepul Shuhrat aka. Bu shunchaki kasbga fidoyilik bo'lsa kerak deb o'yladim Oydin aka. Mana shunday bilimlarni har bir ayol bilishini istayman va bu bilimlar kerak hamma joyda. Ayollarimiz savollar berishyapti, o'zlarini qiziqtirgan, o'rganishyapti. Bu ham bir xolis bir yaxshilikka kiradi. Oydin aka, buning uchun sizga rahmat aytaman. Bugungi suhbatimiz juda ham mazmunli bo'ldi. Hali shapka kepkalar qolib ketdi Shuhrat aka. Bu juda keng mavzu. Nasib qilsa keyingi dasturlarimizda yana bu haqda suhbatlashamiz. Albatta. Aziz teletomoshabinlarimizga eslatma, mana Oydin hayot live sahifasida Oydinoy To'xtayevaning Instagram sahifasini ham berib boryapmiz. Albatta obuna bo'lishingiz mumkin va u yerda Oydinoy To'xtayevaning ayollarimizga, qizlarimizga, umuman olganda insonlarga foydali maslahatlarni bemalol olib o'zingizni hayotingizga tatbiq etish imkoniyati sizlarda bor. Imkoniyatlardan foydalaning. Oydin opa, sizga rahmat aytamiz. Salomat bo'ling. Sizni yana kutamiz studiyamizda. Ishlaringizga omad. Omon bo'ling. Oydinoy, endi sizni sog'ingan muxlislaringizga kun tilaklari bo'lsa, marhamat. Albatta, har bir ayolga, har bir yurtdoshimizga mana shunday sovuq kunlarda yoki masalan qishki mavsumlarda kayfiyatni tushurmasdan, aksincha shu chiroyli ranglardan foydalanib, chiroyli kiyimlardan, bosh kiyimlardan foydalanib, kayfiyatlarini yaxshi bo'lishini tilab qolaman. Har bir ayolni, har bir oilasiga tinchlik, xotirjamlik, salomatlik tilab qolaman. Rahmat. Sog' bo'ling. Omon bo'ling. Sizni yana studiyamizda kutamiz. Rahmat. Demak aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat qisqa tanaffusga, tanaffusdan so'ng esa nutritsiolog Anisa Hasanova bilan suhbatimiz bor, o'tkazib yubormang. Oydin hayot. Demak, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Bizning navbatdagi mehmonimiz nutritsiolog Anisa Hasanova. Assalomu alaykum. Charchab qolmadingizmi Anisaxon? Yo'q, barcha eng oson narsalarni tayyorlashga harakat qildim, chunki bizani teletomoshabinlarimiz uyida sog'lom ovqatlanishga o'tishga harakat qilishsinlar deb. Rahmat. Chiroyli yeguliklarni mana tayyorlab qo'ydingiz. Bir ko'rinishda bir bayramona dasturxon bo'ldi. Ham chiroyli, ham foydali, to'g'rimi? Keling, endi bir boshdan gapirib bersangiz. Asosan ertalabki nonushtagami bular? Asosan ertalabki nonushta yoki pirog. Bir boshdan boshlaymiz mana shu haqda. Bu bizani scramble deyiladi. Tuxum bilan ozginagina sut bilan aralashtirilgan, lekin hozir bu yerda laktozsiz sut. Kokosovi sutda qilingan narsa. Qanaqa tavadami yoki tayyorlanish jarayoni shunday bo'ladi. Shunda tuxumni aralashtirib turib, ozgina sut solib, oqinimi, sarig'inimi? Ikkalasini birga aralashtirib, ozgina tuz solib, o'sha tavada sut bilan aralashtirayotganda yo'q, sariyog' hech narsa solmaysiz. Sariyog'ini ham ichiga solamiz. Faqat ban sariyog' emas, kokosov masli ishlataman. I hammasini qotib qolmasin deb yoki bo'lmasam omlet bo'lib qoladi. Omlet bo'lib qolmasligi uchun shvatkan jarayonida aralashtirib turish kerak. O'shanda shunaqa rixli bo'lib turadi. 3 daqiqa. 3 daqiqadan oshib ketsa, uzi qurib qoladi. Buni foydasi nima o'zi? Bu beloklarni, hamma nutrientlarni saqlab qolgan holda tuxumni qilib beramiz. O'sha daraja yonida ham termik obrobotka bo'lgan, chunki tuxum termik obrobotka bo'lishi shart. Bu nima endi pirojniga o'xshaydi bolalarning? Bolalarimiz, yoshlarimiz sog'lom ovqatlansin, desert, shakarli sar kamroq yesin deb men bolalarimga o'zim shunaqa desert qilib beraman, yoki maytapiga, yoki nonushtasiga, yoki perekusiga. Bu oddiy xlebsamiz, любой magazinda sotiladigan xlebsi. Ichida araxisovi pasta, araxisovi bo'lishi mumkin, mindanli pasta bo'lishi mumkin, любой
qaysi yong'oq yoqsa o'shani qilamiz. Tabiiy ko'ra. Ha, tabiiy, shakarsiz bo'lgan holda. Undan tashqari banan va shakarsiz shokolad. Choy ichmayman deydigan bolajonlarga ham juda ham foydali ekan buni bananiga yoki shokoladiga qiziqib ham yedirib olishingiz mumkin. Bu qora qurt. Bu qora qurt o'zimizani ota-bobolarimiz yegan shirinliklardan bittasi bo'ladi. Hozirgi paytda biz buni renessans deb chaqiramiz, chunki yangilikmi bu? Yangilik emas, bu eskidan qolgan, biz hozir endi boshqatdan ochib beradigan, kashf qilinayotgan o'zimizni haqiqiy yong'oqlardan bo'lgan shirinliklarimiz. Yong'oq, fenik va anaqa nima deydi? Asal. Asal emas, ichida asali yo'q, ichida fenikas shakar beradi. Hammasini maydalab? Hammasini maydalab, o'sha o'zimizni blenderda ustiga. Blenderda qilindi. Bezak uchun. Bezak uchun yoki kokos, yoki o'zimizni mana bu nima deydi? Sedana aytasizmi? Ha, sedana, oq sedana. Yoki bo'lmasam kokos, yoki bo'lmasam kakao. Surib berishimiz mumkin. Buni ustini shokolad ham qilsak bo'ladi. Kimga qanaqa yoqsa. Va albatta mana bu kayfiyatga ham alohida to'xtalsangiz, bu yashil rang. Bu men yaxshi ko'radigan narsa. O'zim ertalab har doim bu narsalarni har xil qilib aralashtirib ichishga o'rganganman, lekin bu narsani retseptlar har xil bo'lishi mumkin. Bu yerda hozir shpinat, olma, kivi ham bormi? Ha, banan shirinligi uchun va ozgina kokosovi suv yaratadi. Bodring qo'shsa ham bo'ladimi? Bodring qo'shsa ham bo'ladi. Banan ishlatmasa ham bo'ladi, avokado qo'shsa bo'ladi. Masalan, bolalar bizda sabzavotli yemaydi. Lekin sabzavot yeyish kerak. Bu oshqozonni yaxshilashtiradi, restart beradi oshqozonga. Mana shunaqa har xil narsalarni qo'shib bersangiz, ichishga juda ham. Masalan, malina qo'shib bersangiz qizil rang bo'ladi. Undan ham ko'p yaxshi ko'rib ichishadi. Buni ertalabdan tavsiya qilasizmi yoki? Yo'q, buni men keyinroq, keyinroq ertalab oshqozonga choydan keyin ichgani yoki 11lada perikuska. Perikuska juda ham yaxshi bo'ladi, ha. Va chiroyli bezak ham bor yana yonida. Bu limonli kurt, biz o'zimizni shu biyuyimizda limonni kurtib pishirib, har xil tartaletkalarga solamiz. Buni ichida piroglarning ichiga solamiz, lekin hozir men buni desert sifatida nonushtaga ham misol qilib tavsiya qilyapman, ha. Aysaxon, siz bu foydali yeguliklarga hattoki buyurtmalar ham olar ekansiz-a? Albatta. Buni o'ziga yarasha biznesga ham aylantirgan ekansiz. O'ziga yarasha biznesga aylantirdik. Xo'p, mana shu haqda ham gapirib bering. Biz bez gluten, shakarsiz, laktozsiz shirinliklar yaratyapmiz, pishiryapmiz. Bu piroglar, tortlar уже zakazlarimiz juda ham ko'p. Hozirgi paytda xudoga shukr, odamlar juda ham o'ziga ahamiyatli bo'lishgan. Bu xursandchilik bilan qarayman bu narsaga. И biz har xil protokolda bo'lgan odamlarga pishiruvlar yaratib beramiz. Chunki protokol deganimiz nima deymiz? Oshqozonni oshqozonni boshqatdan nima deydi? Muammosi bor odamlarga, diabetli odamlarga, keyin laktozni qabul qila olmaydigan odamlarga yoki dietada bo'lgan odamlarga ularni dietasiga qarab pishiruv bu ishni qachon boshladingiz va nima turtki bo'ldi bu ishni boshlashga? Bu ishni boshlashga men o'zimni oshqozonim turtki bo'ldi, Covid'dan keyin. Hamma uyda o'tirgandan keyin hammaning oshqozoni yaxshigina stress bo'ldi. Undan keyin men o'zim dietada o'tirdim, chunki yuzlarimga husnbuzarlar toshib ketdi, semirib ketdim. Keyin 3 oy shu glutensiz, shakarsiz, laktozsiz dietada o'tirganimdan keyin bu ishni o'zim uchun boshlagandim. O'zim uchun pishiruvlar pishirardim. Lekin mening oldimga ham har bitta kelgan o'rtog'im yoki odamlar natijalarini ko'rib, oldimdagi yeyayotgan narsa, chunki men o'zim bilan ko'tarib yurardim, qayerga bormasam o'zimning narsalarimni probovat qilib, yeb ko'rib, hammaga yoqib, o'zlariga zakaz qilishni boshlashdi. O'shandan biznes boshladi. Anisaxon, siz o'zingizda qanchadan keyin o'zgarishni his qildingiz? 3 oy. 3 oyda? 3 oydan keyin. 3 oyda ta'siri yaxshi bo'ldi. Ta'siri juda ham yaxshi bo'ldi. Bu shakarsiz shirinliklardan bir charchab qolgan yoki bir shirinlik, rost mana shirinlik yeyishni istagan vaqtlaringiz ham bo'ladimi? Bizani shirinlik
yo'q degani bizani tortlarimizda shirinmas degani emas-ku. Mana shu narsa juda ham ko'p savol berishadi. Biz shakar ishlatmaymiz, lekin tabiiy shakarlikni ishlatamiz. Stevia ishlatamiz. Stevia shakari o'rnini birga bir bosadi. Ha, shirin bo'ladi mahsulot. Tortimiz oddiy tortdan umuman farqi yo'q. Juda ham yaxshi. Foydali lo'nda ma'lumotlar bo'ldi. Anisa, siz bilan hali yana savollarim ko'p, lekin biz jonli efirdamiz. Keyingi mehmonimizga ham o'tishimiz kerak. Jurnalistikani tugatganman degandingiz kecha telefon orqali gaplashganimizda. Bu sohada ham ishladingizmi yoki ishlash niyatingiz bormi? Bu sohada men ishlamadim, lekin faqatgina praktika o'tdim. Undan keyin Rossiyaga ketdim. Keyin kelganimdan keyin hozirgi paytda soham coaching, nutritsiologiya bo'lganligi uchun odamlar bilan juda ham ko'p ishlayman. O'shanga jurnalistikani juda ham katta yordam berdi. Judayam yaxshi. Anisaxon, marhamat, kun tilaklari bo'lsa eshitamiz. Men sizlarga tilaymanki, har doim sog'lom bo'linglar, chunki sog'lom tarzga o'tinglar. Bu nafaqat sizlarni umringizni, balki hissiyotingizni, nima deydi? Mindfulness deymiz anglizchada, bu narsani anaqa kontrol emotsiya deymiz. Shu narsalarni ham juda ham yuqori mabanga olib keladigan bu bizani nima deydi, sog'lom tarzimiz bo'ladi. Nima yeyishimizni tanlashimiz bo'ladi. Bu xuddi mana oydin deb aytdilar, shkafdan har kuni har xil kiyim tanlaysiz, qayerga borsangiz o'shani tanlaysizdek. Xuddi shunaqa biz ovqatlanamiz. Har kuni bu narsa tanlaymiz. O'shanga eng juda ham kachestvenniy narsalarni tanlaysizlar degan umiddaman, chunki bu juda ham oddiy, o'sha magazinda sotiladigan shokolad olsa bo'ladi yoki bo'lmasam klibet olsa bo'ladi. Tayyorlanish ham juda ham oson. Tayyorlanish ham juda ham oson. Asosiysi juda ham foydali, to'g'rimi? Juda ham foydali va o'zingizlarni tanlasanglar foydali tarzga o'tasizlar. Rahmat aytasiz. Rahmat. Tavsiyalar uchun rahmat. Siz uchun doim eshigimiz ochiq. Hamkorligimiz davom etadi. Nasib qilsa keyingi dasturlarimizda yana kelasiz degan umiddamiz. Ayollarimizni sog'lom bo'lish uchun, go'zal bo'lish uchun olib borilayotgan mana bu xayrli ishlaringiz bardavom bo'lsin. Salomat bo'ling. Yana kutamiz. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Demak aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat qisqa tanaffusga. Tanaffusdan so'ng esa iste'dod egasi bilan suhbatimiz bor. O'tkazib yubormang. Oydin hayot. Sizsiz, dillar yayrab sizsiz, ona deb so'z ochsan, illar yayrab sizsiz, siz bo'lmaysiz.
Rahmat Madinaxon, rahmat. Bizni ko'rsatuvimizga kelganingizni o'zi bayram. Bizni oldin Hayot Live dasturi teletomoshabinlarimiz uchun ham bayram. Marhamat, o'tiring. Marhamat, sizni suhbatga taklif etamiz. Eshitirsizda. Demak, aziz teletomoshabinlar, biz davom etamiz va studiyamiz qahramoni, mehmonini yana bir bor tanishtirib o'tsak. O'zbekiston Davlat konservatoriyasi 2-bosqich magistranti. O'zbekiston Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatri solisti Madina Muhammadiyeva. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum Madina xonim. Kayfiyat qo'shib yubordingiz-da. Kayfiyat qo'shdingiz. Juda chiroyli so'zlarni hozir aytib o'tdilar. Siz mohi chehram, jannat gullari degan bir chiroyli ta'riflarni aytib o'tdingiz. Keling, avvalo mana shu qo'shiq haqida qisqacha aytib o'tsangiz. Onalar madh etilyapti, to'g'rimi? Onalar madh etilyapti. O'z nomi bilan mana ona madhiyasi deb nomlangan qo'shiq. Rustam Abdullayev musiqasi, Zulfiya Mo'minova she'ri, juda ham chiroyli qo'shiq. O'zim ham har doim ijro etganimda ham, eshitganimda ham kayfiyatim ko'tarilib ketadi doim, chunki hamma onasini juda ham yaxshi ko'radi. Va bu qo'shiqni eshitganda onalarimiz ko'z oldimizga keladi. Shuning uchun ham menimcha qanaqadir yurakdan chiqadi-da, boshqacha chiqadi. Qo'shiqni o'zi birinchi marta Nasar Azoqova ustozimizni ijrolarida tinglaganman. Shunaqa darajada yoqqan, qachondir mana shu qo'shiqni aytaman, o'rganaman deb mana nasib qildi. Sinab ko'rdingiz, aytdingiz. Sinab ko'rdim. Juda ham yaxshi, juda maromiga. Sizda san'atga, ayniqsa opera yo'nalishiga qiziqish kimlardan o'tgan yoki oilada san'atkorlar bormi? Oilamizda san'atkorlar yo'q, qarindoshlarimiz orasida ham umuman san'atga birinchi bo'lib men qadam qo'yganman. Oiladan ota-onam o'zlari o'qituvchi, ikkovlari ham meni ham shu maktab paytidan o'qituvchi bo'ladi deb o'ylashgan. Shu maktabda anaqa doskaga yozib qo'yishardi, har bitta o'quvchini ismini yozib, shu to'g'risiga kelajakda egallaydigan kasbini yozib qo'yishardi. Va menga har doim so'rab ham o'tirmasdan o'qituvchi deb yozib qo'yishardi. Chunki qanaqadir buni o'qituvchilikka qobiliyati bor, ota-onasi ham o'qituvchi, o'qituvchi kasbini tanlaydi deb o'ylashgan. Lekin men shu san'at sohasini tanlaganman. Hozirgi kunda qaysi ustozlardan saboq olyapsiz? Hozirgi kunda Bagrianskaya Yankiy Yuriyevna, shu Alisher Navoiy nomidagi teatrimizda katta solisti, juda ham yaxshi ko'raman ustozimni, ajoyib ustozlar konservatoriyada ulardan saboq olaman va teatrda ham baribir hozir ham hamkasb bo'lganimiz uchun ham teatrda ham doim menga yordam berib, qo'llab-quvvatlab turadilar. Mana hozir konservatoriyadagi o'qishlaringiz bilan birga Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat akademik katta teatr solistisiz. Bu ham juda katta maqom, ham juda katta mas'uliyat degani. Albatta, teatrda faoliyatingiz bugungi kunda nimalardan iborat? Qanday spektakllar sahnalashtirilyapti? Hozirgi kunda o'zim ham teatrni solistlarni jamoasiga yaqinda qo'shildim. Hozir uch bor e'tiborimni mana shu yangi partiyalarni yodlashga qaratganman. Bulardan 5-6 ta partiyalarni tayyorlab qo'ydim. Endi sekin-sekin Xudo xolisa ularni sahnaga olib chiqamiz. Yana tayyorlaganlarimdan eng o'zimga yoqtirib tayyorlaganim Kumush operasini qo'yilgandi. Yaqinda premyerasi bo'lib o'tgandi. Bu opera o'zi Abdulla Qodiriyni 125 yilligiga bag'ishlab qo'yilgan juda ham chiroyli opera, shunaqa chiroyli yozilgan. Hattoki yerda ijro etayotgan har bitta sahnadagi inson qanaqadir bir boshqacha ishtiyoq bilan ijro etadi. Shu juda ham ko'p marta o'zim ham tomosha qilganman va mana shu operadan Kumushni dugonasi Gulsun obrazini hozir o'rganyapman. Juda mana shu operadan qisqagina eshitsak bo'ladimi? Shunday maqtayapsiz, hozir to'lqinlanib gapiryapsizki, bizni teatrga borgimiz keldi. Endi Kumush operasidan qisqagina jonli ijroda. 15 tunda osmonda oy to'ladi. 18da yurakka ish qo'nadi. 18ga kirgan oy qiz yig'lamagin o. Boshingda oy aylandi, to'y bo'ladi. Ha to'y bo'ladi, to'y bo'ladi, to'y bo'ladi, to'y. Boshingda oy aylandi, to'y bo'ladi, to'y. Juda yaxshi. Madinaxon, birinchi marta sahnaga necha yoshingizda chiqqansiz va hayajon bo'lmaganmi sizda? Birinchi marta sahnaga shu maktab bitirayotganimda 9-chi sinfni. Shu paytda bitiruv kechaga qo'shiq aytganman. O'zi bu juda ham qanaqadir boshqacha voqea bo'lgan. Men o'sha paytgacha birinchi marta qo'shiq aytganman o'sha payt.
Şu paytgacha hatto ki o'zimda qanaqadir qo'shiq aytishga qobiliyat borligini ham bilmaganman. Uylarda ham xirgoya qilmaganmi? Xirgoya qilganman, lekin qanaqadir e'tibor bermagan ekanman. O'zingizga ishonch bo'lmagandi-ya? Qo'shiqni rostdan ham ayta olishingizga ishonch. Ha, rostdan aytaman deb o'ylamaganman. Endi hamma ham xirgoya qilib yuradi-ku. Shunaqa oddiy qiziqish deb o'ylaganman. Keyin shu san'atga qiziqish paydo bo'lgandan keyin 8-sinfligimda san'at kollejiga kirmoqchi bo'lganman. O'sha qaror qilganman, san'at kollejiga kiraman deb. Keyin bilsam, shu san'at kollejiga kirish uchun albatta musiqiy bilim bo'lish kerak undan oldin deyishgan. Shuning uchun ham musiqa maktabiga borganman, dutor sinfida o'qiganman. Dutor chalishni, chang chalishni o'rganganman. Shunday qilib, birinchi marta o'sha yerda xor jamoalari bilan qo'shiq aytib, shundan keyin o'zimni sezganman, qo'llab-quvvatlashgan. Ota-onam bilishgandan keyin albatta. Mana bu hozir stolimizda bir-biridan chiroyli taqinchoqlar turibdi. Sizning hobbilaringiz-da? Bu Madinaning hobbisi, to'g'rimi? Teatrdagi faoliyatdan, konservatoriyadagi o'qishdan ortib qanday ulgurasiz bunaqa ishlarga? Buni har doim shug'ullanmayman to'g'risi, faqat o'zim qanaqadir juda ham xohlagan paytimda, charchagan paytimda menga dam olishga yordam beradi. Ilhom kelishigacha. İlhom kelishiga ham albatta, ayniqsa tayyorlab bo'lgandan keyin o'zingiz qilgan mehnatingizni tomosha qilib turganingizda juda ham qanaqadir o'zingiz tayyorlagan mana shu pul ishlarni katta sahnaga ham taqib chiqqan paytingizda. Albatta, ha, albatta taqib chiqqanman. Boshqalar dugonalarimga, tanishlarga ham taqdim qilganman. Ular ham taqib chiqishadi. Yarashdimi? Juda ham. Juda ham yaxshi. Xo'p, bu ishlaringizga ham havas qilib, atrofingizda yana qizlar bunga mana shu bilan shug'ullanaman deydiganlar ham bo'lsa kerak. Albatta, albatta juda ko'pchilikka dugonalarimga, jiyanlarimga o'rgatganman. Juda ham yaxshi. Demak, Shuhrat aka, Madina bilan suhbatimiz hali uzoq cho'zilishi mumkin. Lekin biz jonli efirdamiz, dasturimiz. Shuning uchun studiyamizga kelganingiz uchun rahmat deymiz. Rahmat sizlarga taklif etganingiz uchun. Tilaymiz albatta o'sha katta-katta sahnalarda o'zingizni, san'atingizni namoyish etib charchamang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va dasturimiz so'ngida sizdan yana bir jonli ijroda bitta qo'shiq eshitamiz. Qo'shig'ingizning nomi qanaqa iloji bo'lsa? Qo'shig'im nomi Go'zal Toshkent. Qo'shiq hammaga tanish. Menimcha o'zbek xalqining 7 yoshdan 70 yoshgacha juda ham yaxshi bilishadi qo'shig'i. Birgalikda qo'shilib aytamiz. Menimcha nafaqat biz, balki bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz ham. Demak aziz teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt mana o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Yana sog'lik, omonlikda mana shunday jonli efirlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Boshlangan kuningiz barakali o'tsin. Oldindagi 1 soat vaqtingizni biz bilan birga o'tgan vaqtingizni mazmunli qila oldik degan umiddamiz. Demak navbat qo'shiqqa, bizni kuzatishda davom eting. Buguncha xayr. Marhamat, Madina.